Alo, Sobir aka, 3:02da счёт da bo'laman degandingiz-u. Vahima qilmang, Madinaxon. Bunaqa raqamlar 4 yilda bir marta keladi. O'shaning uchun ayni vaqtida keldim. O'zim мулат bo'lsam ham qora Mbappega o'xshab. O'sha qora Mbappengiz ham 17 yoshli bolalardek bo'lolmayapti-yu. Siz bilan po'lat o'ynab o'tirishga kelganim yo'q. To'y maslahatini qilaylik. Xo'p, faqat 11-dan keyin qilaylik, chunki bizani o'yinimiz bor-da. Bizada ham bor. El Klasiko birga o'ynaymiz. Iye, sizlar ham o'ynaysizlar-ya? Stadionda ko'rinmay qolganinglarga esimdan chiqib ketibdi Real borligi. Nima bu barsachilar bunaqa? Bitta yutib qo'ysa karillaveradi, karillaveradi. Ha, mayli. Bir shu bilan qachon yutamiz deydi-da. A? Nima deysiz? Ha? Davrimizda maza qilaylik deyman. Xo'sh, necha kishilik qilamiz to'yni? To'yni ровно 104 kishilik qilamiz. Xo'p. San'atkorlarni-chi 5 ta chaqirsa yetadi. Ya. Biza unaqa past ketib o'tirmaymiz. Biza чётко hech kim yetolmaydiganlardan 15 ta yetamiz. Navkarda qanaqa kelasizlar? Navkarda ikkita chetda karniyda qoravoylar bilan kelaman. Unda biza nog'orada 3 ta qoravoy bilan kutib olamiz. Qarang, endi bitta qoravoyingiz ishtonni yaxshilab ko'tarib, boshida yubkasini olib tashlab, erkak bo'lib kelsin bunda. Alo, ha, keldingmi singiljonim? Sizni singlingiz ham bor edi? Ha, o ana. Ya, неожиданно. Siz роддом da adashtirib qo'yishganmi? Nima unaqa deyapsiz? Просто singlingiz bilan вкус inglar qonuniy ajrashganmi deyman-da. Assalomu alaykum, pochcha. Va alaykum assalom. Bitta tarixni eslayman endi. Sizga bugun 11 ta cho'pi-cho'p solib beraman. A unda men ham sizga bitta chupa-chup solib beraman. Bo'ldinglarmi, opa? Ketishimiz kerak, shoshilyapmiz. Unda to'yda ko'rishguncha, Barsaxon. Sog' bo'lasiz, Realjon. 11-da ehtiyot bo'linglar. Al qasosul minal haq. Po'lat Alandarga o'xshab ketdimmi? Bo'pti. Hoppa! Bularga tekkan kasalmi deyman-da? Ya Madina mayli. Siz turing, formani kir qilib olasiz, qayni singil.